Farg'ona viloyatining Yozyovon tumani hokimiyati yaqindagi chorrahada 30-oktyabr kechqurun sodir bo'lgan avtohalokatda bir ayol nobud bo'ldi, 4 kishi jarohat oldi. Voqea guvohlarining aytishicha, chorrahada paxta tashiydigan 2 pritsepli traktorga Cobalt avtomashinasi qattiq urilgan oqibatda avtomobilda bo'lgan bir ayolning boshi tanasidan uzilib ketgan. Qolganlar turli xil jarohat bilan kasalxonaga yotqizilgan. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Andijondan Toshkentga qatnaydigan ismi sir qolishini so'ragan haydovchi ushbu voqeaga guvoh bo'lganini aytarkan, bunday dedi. Kechqurun soat 10:00 yaqin men yo'lovchilarni olib Toshkent tomon ketayotgan edim. Yozyovon markaziga kelsam, chorrahada shunday voqea sodir bo'libdi. Cobalt traktorga shunaqa ham qattiq urilganki, traktor ikkiga bo'linib ketgan. Mashinaning orqa o'rindig'ida o'tirgan bir ayolning boshi tanasidan uzilib ketibdi. Tez yordam kelib, jarohat olgan yo'lovchilarni kasalxonaga olib ketayotgan ekan. Juda ham dahshatli manzara edi, dedi haydovchi. Yozyovon tumanidagi huquq tartibot idoralaridan birida ishlaydigan mulozim shunday voqea bo'lganini tasdiqladi. Bu voqea yuzasidan jinoyat ishi ochilgan. Prokuratura o'rganyapti. Birinchi surishtiruvdan aniqlanishicha, ayb traktorchida bo'lgan. U svetoforning qizil chirog'iga to'xtamagan. Traktorning oldidagi bitta chirog'i ishlamagan, ikkinchisi juda xira bo'lgan. Pritseplarning ham ogohlantiruvchi chiroqlari bo'lmagan. Traktorchi paxta punktiga paxta topshirib qaytayotganda shu voqea sodir bo'lgan, deydi mulozim. Yozyovon tumani tibbiyot birlashmasining o'zini tanishtirmagan shifokorning aytishicha, traktorchi Qudrat Cho'yanov yengilroq jarohat olgani uchun 31-oktyabr kuni uyiga javob berilgan. Avtomobilda Andijon viloyatining Izboskan tumanida yashaydigan fuqarolar bo'lgan. Ulardan 2 nafari reanimatsiya bo'limiga yotqizildi. 1 nafari bosh miya chayqalishi jarohati olgan. Ularning ahvoli hozir o'rtacha. O'zbekistonda har yili paxta terim mavsumida traktorchilarning yo'l harakati qoidalariga rioya qilmasligi va pritseplarning chiroqsiz ekanligi bois juda ko'p avariyalar sodir bo'ladi. Jumladan namanganliklardan biri 28-sentyabrda ozodlikka shunday deb yozgan edi. Paxta tashiydigan barcha traktorlarning pritseplarida chiroqlari yo'q, hatto bir dona ham stopnigi yo'q. Iltimos shu haqda yozing. Oxirgi kunlarda shu tufayli juda ko'p avariyalar bo'lyapti. Kecha Namangan Pop yo'lida 2 avariya bo'ldi. Bitta Nexia pritsep tayiga kirib ketdi, deb yozadi namanganliklardan biri. Yozyovonda 30-oktyabr kuni sodir bo'lgan fojia paxta terim bilan bilvosita bog'liq bo'lsa, terimga bevosita bog'liq fojialar to'g'risida o'z vaqtida xabar qilib kelyapmiz. Ozodlikka kunora paxta terimiga ixtiyoriy majburiy olib chiqilgan hasharchilarning turli sabablar bilan nobud bo'layotgani haqidagi xabarlar kelib turibdi. Ozodlik xabar topgan qurbonlar soni 10 kishiga yetdi.